32lik televizor, mazza qilib ko'rasan. Yakka qilib ko'rsatasan. Ha! Yakka qilasan. Qaytarib qo'y. Yakkani ko'rsatasan, yakkani. Bir televizor 100 ming. Shartma halol. Yo'q, to'g'ri, buni halol qilsin. Ha, buni hozir beraylik. Hozir, to'xtab tur. Aytilgan bitta televizor 100 ming so'm pul sotdi. Kosonlar Ilyos polvon tashladi. Tagidagi ot Dehqonobodda Toysin bilan tashladi. Muxlislar chalqanchani. Ot boqqanga polvonga rahmat. Bunisini ayting. Shahboz. Chopma halol mana shu yigitniki. Chopma, bir sarka 100 mingga halol qildi. Har qarab aka qani. Ha. Farq etma. Qo'shimcha kamolidan 100 ming so'm uzatildi. Hali bo'lmasa. Hozirgi to'yxonadan aytilgan bitta to'rt sarka 100 ming so'm pulni Kosondan Shohboz polvon tashladi. Tagidagi ot Dehqonoboddan Tayson bilan tashladi. Ot boqqanga polvonga.